O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 13 fevral kunidagi 59 sonli buyrug'i talablarini bajarish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tibbiyot boshqarmasi tizimidagi markaziy tibbiy muassasalar xodimlari ishtirokida biriktirilgan tarkibga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat ko'rsatishni yanada yaxshilash, davolash va sog'lomlashtirish ishlarini yanada takomillashtirish, shaxsiy tarkib orasida o'tkazilayotgan profilaktik tibbiy ko'rik samaradorligini oshirish, kasalliklarni yashirin davrlarda erta aniqlash va davolashni tezkor tashkil etish bo'yicha joylarda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. Xuddi shunda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar joriy yilning 20-22 iyul kunlari malakali mutaxassis shifokorlar ishtirokida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi davolash profilaktika muassasasi tibbiyot bo'limiga biriktirilgan shaxsiy tarkibi, nafaqaxo'rlari, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Andijon viloyat qo'riqlash boshqarmasi va ularning oila a'zolari, shuningdek uylarda bemor bo'lib yotib qolgan ichki ishlar organlari faxriylari uchun ham tashkil qilindi. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikning dastlabki kunida guruh rahbari Ichki ishlar vazirligi tibbiyot boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari tomonidan yig'ilish o'tkazilib, tadbirning mazmun mohiyati yig'ilganlarga tushuntirildi. Ishchi guruhga jalb etilgan mutaxassis shifokorlar tomonidan davra suhbati tashkil etilib, hozirgi kundagi davolash va diagnostika ishlaridagi dolzarb muammolar, kasalliklarni zamonaviy davolash va diagnostika usullari yuzasidan o'zaro fikr almashildi. Shuningdek, Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi poliklinikasida dispanser nazoratida turgan bemorlar rejaga asosan chaqirilib, poliklinika sharoitida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Mutaxassis shifokorlar tomonidan mahorat darslari o'tildi. Bundan tashqari Ichki ishlar boshqarmasi davolash profilaktika muassasasi tibbiyot bo'limiga biriktirilganlar orasida nogiron va xizmat vaqtida olgan jarohati tufayli nogiron bo'lib qolgan faxriylar, nafaqaxo'rlar va ularning oila a'zolari Ichki ishlar vazirligi tibbiyot boshqarmasi va uning tizimidagi davolash profilaktika muassasasi malakali tor mutaxassis shifokorlar tomonidan uyga borib ko'rildi. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar davomida jami 1181 nafar bemor ko'rilib, umumiy ko'rilgan tarkibdan 158 nafar bemorga statsionar, 234 nafar bemorga esa ambulator davo muolajalari tavsiya qilindi. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikning maqsadi xodimlarda kasalliklarni erta aniqlash, statsionar ravishda davolanishga muhtoj bo'lganlarga yo'llanmalar berish, xizmat vazifasiga to'sqinlik kiruvchi kasalliklar aniqlangan taqdirda ularga harbiy tibbiy komissiyaga yo'llanmalar berish. Asosiy maqsadimiz xodimlarning sog'lig'ini saqlash hamda muntazam nazorat qilib borish.